Yondiryapti, suydiryapti. Yo'q, hamma salom, короче, bugungi videoda nima qilamiz sizlar? Короче, bugungi videoda bir nimalar qilamiz. Videoni yoqdim, video qo'ymaganga bir nima qilamiz deb, короче. Hozir kunlar sovib ketdi, bilasizlar, kunlar qanaqa soviganini. Sovmaganlar, men sovigan, chunki sovmagan odam yo'q-ku. Xo'p, ё-моё, men o'zimni poziklarimni tozalashim kerak edi hozir. Mendan gap eshitaman, Jenosin. Так, qani, qani, matakam qani, Jenosin? Ha, ketaman, mana turibgan ekan. Xo'p, bo'ldi. Tezroq qilib olish kerak buni, chunki ё-моё, hozir bu yerda gap eshitaman, bilasizlar, men qanaqa yomon ekanligini bilmaganlar ham biladi, bilsanglar ham bilmaysiz. Короче, menga umuman farqi yo'q, bilasizlar, bilmaslarmi, menga o'zim qanaqa etsam bo'ldi, короче, nima deyapman. Короче, iya, buni ham qo'yib boryapmanki, Jenosin. Так, Jenosin deb reyderning gaplari ham menga yoqib qolyapti. Xo'p, mayli, tez-tez qilib tashlaymiz va bu yerga surish kerak. Chunki hozir bu yerda gapni eshitamiz, bilasizlarmi, hozir qanaqa borsak bir nima deb jinday bir, короче, bir nima qilib tashlaydi. Hozir sandig'imda ham ozgina bor edi bunaqa narsalardan. Mana va hammasi ketdi, bo'ldi, короче. Hozir bu yerdan hammasini so'ramiz, telefon olish kerak, telefonni olmasak bo'lmaydi, короче, solib qo'yamiz joyiga ketmonni. Так, bo'ldi, hozir men bu jiddidan so'rash kerak. Mer uyidami yoki uyida emasmi? Yo'q, mana bu tozalab bo'ldi. Berasizchi, mer uyidami? Qarab ko'r. Okey, berasizchi, bu yerda o'zgarib ketibdimi? Так, mer o'tiribdi moldek. Так, berasizchi, iya, uzr, mer narsalar olib kelgandim. Olib keldikmi? Yo'q, endi ketyapman. Короче, mana narsalarni oling, короче, sudimay, короче, bu yerdan. Tushundingizmi? Pulnichi? Ya pulni olasan, tushundingmi? Ha, xo'p, ketdimmi? Короче, bo'lmasa ko'rlar, pulni ham bermaydi bu qizg'onchoq. Ya nima yording? Emasmi? Xo'p, mayli, endi kun sovib qolyapti. Kechasi bilan sovuq chiqdim. Hozir shuning uchun nima qilamiz? Daraxt olib kelamiz. Daraxt olib kelamiz. Daraxt olib kelmasak bo'lmaydi. Kechasi bilan mancha sovuqda o'tiramanmi? Sizlar kechasi bilan video olaman, короче. Xo'p, kecha soat 3 da video olaman, sizlar esa mazza qilib ko'rasizlar. Men esa qancha qiyinchilik bo'lganini ko'rmaslar. Men так bo'ldi. Bu yerdan hammasini chopib olamiz. Hammasini bu yerlardan ham olamiz. Так. Bu oxirgisini mayli, oxirgisini olmay qo'yaveramiz. Так, bu yerlar o'zgarib ketdimi? Yo'qmi? Ana bu yerda odam bormi? Yo'q, ko'ringan o'xshaydi, yana bilmadim, короче. Davom etamiz, chang'imaymiz, chang'imaymiz. Bularni ham buzamiz. Ё-моё, Minecraft qotyapti. Xo'p, bularni ham chopamiz. Ё-моё. Yana negr kim? Yo'q, negr emas bu. Ё-моё. Endi mencha o'zida qo'rqitmoqchi ha bu. Buyoqqa. Ё-моё. Qani u? Ё-моё, qochish kerak. Ё-моё, qochish kerak, tamom, qochish kerak bu yerdan. Hozir negr ham uyimga kelib o'tirmasin yana. Ё-моё, uyimga taqasan kelib turib kimsa, ey, давай, давай, одна box oktagon desa. Короче, men ana bu o'rmonda jin eshigingizga ana bu o'rmonda, короче, bitta odam yuribdi. Odam emas, bitta negr yuribdi, короче. Borib ko'rib kelmaymizmi? E kelsangchi, nima deyapsan? Qanaqa? Короче, sizga foydasi yo'q baribir. Siz ham mermi. Xo'p, mayli, chang'imaymiz, ketamiz, короче. Uyga borish kerak. Endi nima qilamiz bilmadim, u buyog'ini bilmayman, короче. Xo'p, uyga borib o'tiraman, men hech nima bilan farqim yo'q, hech nima bilan xabarim yo'q. O'tiraman, oldin bularni yoqib olishim kerak. Tiqib mana bu yerga, buni ham tiqib yuboramiz. Voy, yondi, ё-моё. Issiq bo'ladi endi, kayf. Xo'p, bo'ldi. Bu narsa hamma xayr, короче, qisqa video uchun uzr so'rayman. Mana bu yerda turgandi, ё-моё. Bu yerlar qanaqa bo'ladi, короче, qisqa video. Yo'q, bu negr hali ham turibdi bu yerda. Ё-моё, qani yoniga boraylikchi. Давай, yoniga boramizmi? Yo'q, ketib qoldi-ku. Qo'rqoq ekan. Ё-моё, ana bu yerda hali turibdi. Ну, menga umuman farqi yo'q, короче. Men hozir o'tiraman uyda, mazza qilib, kayf qilib o'tiraman, короче. Sizlar bilan umuman uyda kayf qilib o'tiraman. Короче, video qisqa qolgan, короче, video qisqa qoldi. Uzr so'rayman bundan. Keyingi videoda ko'rishguncha hamma xayr, короче. Xayr. Xayr, chiqib ketaver bo'ldi.